2 oydan keyin 2026-yil. Madagaskar multfilmi chiqqaniga 20 yil bo'ldi. Birinchi muzlik davriga esa 23 yil. Shrekning birinchi qismiga esa 24 yil. Bizni bolalikdan o'sgan multfilmlar eskirdi. Xuddi kimdir vaqtni tezlashtirib qo'yganga o'xshaydi. Ko'zingni ochib yumgungacha tong otadi. Biz yaqindagina uyg'ondik, lekin kunimiz deyarli o'tdi. Dunyo judayam tez o'zgaryapti, lekin biz hali orqaga qarashga ham ulgurmadik. Esimda, ikki port orqali bir-birimizga rasmlar o'tkazardik. Bu bizga mo'jizadek tuyulardi. Sentyabrda esa 17 iPhone chiqdi. Texnologiyalar bizni ularga o'rganishimizdan oldin eskiryapti. Xo'p, Covidchi? Covid bo'lganiga yaqinda 7 yil bo'ladi. Lekin bizani xayolimizda bu go'yoki kecha bo'lgan. Maska, bo'm-bo'sh ko'chalar va qo'rquv. Biz yangiliklarni o'qishni boshlagan vaqtimiz yosh bolalar ulg'aydi. Ota-onalar esa qaridi. Va dunyo ham bildirmasdan o'zgardi. Biz shunaqa davrda yashayapmizki, nimadir eskirishi uni paydo bo'lishidan oson bo'lib qoldi. Insonlarning orzulari esa xuddi telefon ilovalariga keladigan updatelar kabi o'zgaruvchan. Vaqt esa u go'yoki ko'p, lekin u hech nimaga yetmaydi. Manimcha, aynan shu. Dunyo har soniyada o'zgargani uchun odamlarda halovat yo'q.